Assalomu alaykum, aziz muxlislar, aziz do'stlar. Mana biz bugun go'zal va so'lim Farg'onada otash nafas shoir, davrimizning eng zabardast ijodkorlaridan biri, mana Xurshid Karim bilan uchrashib, mana nonushta qilib o'tiribmiz. Xurshid Karim, mana bilasizlar, mana shu ota onaga bo'lgan mehr muhabbatni, go'zal muhabbatni yoki bo'lmasa iymon e'tiqodni o'zining she'rlarida mana namoyon qilib beradilar. Bugun ana shunday baxt bizga nasib qildi. Mana Xurshidjon bilan birga biz Farg'onada ijodiy parvozlar tilaymiz. Hozir sizlarga shu Xurshid Karimning "Agar Olloh nazar qilmasa" deb nomlangan she'rini o'qib beramiz. Olloh nazar qilmasa, ari qo'nmas gulingga, ishonmagin, ey inson, davlatingga, pulingga. Ishlaringdan ko'ngling to'q, shon shuhrating yetarli, bilib qo'ygin, bu obro' kelarliyu ketarli. Olloh nazar qilmasa, bo'larmiding zo'r hofiz? Kibrlanma havoga, Olloh de kecha kunduz. Olqishlarga ko'milib, yodingdan chiqdi onang, aytchi, qachon tegdi, ayt, joy namozga peshonang? Olloh nazar qilmasa, bo'larmiding sen olim? Allohga ayt tasanno, o'zingga bo'lma zolim. Zor boqdilar yo'lingga ukayu singil, akang, ota duosiga teng kelarmidi falsafang? Olloh nazar qilmasa, qayda edi bu damlar? Sevarmidi seni xalq, sevarmidi odamlar? Noming tillarda doston, choparmidi kamoling, kutarmidi intiqib suyukliging ayoling? Olloh nazar qilmasa, kim bo'larding qora ko'z? Bo'larmiding gulchevar, bo'larmiding etikdo'z? Olloh nazar qilmasa, mehmon kelmas uyingga, kelarmidi odamlar ma'rakangga, to'yingga? Olloh nazar qilmasa, o'tardik nomu nishon, Olloh nazari bilan bo'ldik tillarda doston. Xurshid Karimga mana shu ajoyib she'r uchun minnatdorchilik bildiramiz, rahmat aytamiz, ijodiy parvozlar tilaymiz. Mana shunday hamkorligimiz, bordi keldimiz uzilmasin, doimo shu ijodiy parvozlar yor bo'lishini tilaymiz. Ana endi biz ham ijodkor, havaskor ijodkor sifatida mana shu Xurshid Karimga ergashib, shu shoirimizdan ibrat olib, o'rnak olib, bir "Fidoyi yoshlar bo'ling" deb nomlangan she'rni o'qib beramiz. Samolarga mag'rur boqib, davr ruhi bilan oqib, ishing bilan elga yoqib, fidoyi yoshlar bo'ling. Cho'l bag'rida bog' yarating, dunyoni o'zingizga qarating, zo'r xushxabarlar tarating, fidoyi yoshlar bo'ling. Yer bilan ham tillashib, bilimda ham bellashib, chet tillarda gaplashib, fidoyi yoshlar bo'ling. Kerak bo'lsa etik yechib, huzur halovatdan kechib, baxt bog'ini reja bichib, fidoyi yoshlar bo'ling. Vatan sizdan rozi bo'lsin, har kimning o'z parvozi bo'lsin, yigit qizlar ham rozi bo'lsin, fidoyi yoshlar bo'ling. Qo'lingizda kitob bo'lsin, yuraklarda shitob bo'lsin, bu hammaga xitob bo'lsin, fidoyi yoshlar bo'ling. Dadil tutib o'zingizni, isbot qilib so'zingizni, yorug' qilib yuzingizni, fidoyi yoshlar bo'ling. Yangi O'zbekistonga burkab uni shuhrat shonga, baxtiyor bo'lsin har insonga, fidoyi yoshlar bo'ling. Yoshlarimiz fidoyi bo'lsinlar. Aziz muxlislar, aziz do'stlar, eng yaxshi sara sara she'rlarimizni, ijod namunalarimizni sizlarga taqdim qilamiz. Xurshid Karimga ijodiy parvozlar tilaymiz, G'ulomjonga sog'lik salomatlik tilaymiz. Farg'ona ahli omon bo'lsin. Kelayotgan mustaqillik bayrami hammamizga muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat, Xurshidjon, rahmat ajoyib mana shu uchrashuv uchun.